Salom, men sizlar bilan o'sha Yahyobek. Men sizlar bilan hozir xazina qidirgan ketuvdim. Men chunki qishlog'imdan haydab yuborishdi. Ha. Men xazina qidiryaptirdim. Mana shu xaritaga qarab, mana yerda qizil bor ekan, shunga ketyaptirdim. Ko'ldan ham o'tish kerak ekan buning uchun. Demak, biz ko'ldan o'tamiz. Keldim. Men yana topdim. To'laman ekan. To'lolmaganim uchun meni bu yerdan haydab yubordi. Demak, biz boraversak, shu atroflarda bitta joy bor ekan. Go'zal. Mana shu men topdim. Men xazinani topdim. Men topdim xazinani. Nihoyat. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Men juda uzoqdan kelyapman. Demak, juda sekinligi bilan uchamiz. Mana yerda qurt bor ekan bitta. Yo'qol, yo'qol, yo'qol. Qurtni o'ldirdik. O'lmabdi bu qurtlar. O. Biz tushdik. Biz nihoyat tushdik. Endi juda sabr qilib, nihoyat biz hozir bu qutilarni ochamiz. Va birinchisidan wow! Aslahalar. Men tush ko'rmayapmanmi? Chimchilab olyapsizmi? Qani endi. Yo'q, tush ko'rmayapman. Wow! Voy, shuncha pul. Wow! Bitta sindirganimki, demak biz endi boyib ketdik. Biz eng zo'r qishloqqa ham endi bemalol boraveramiz. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Bitgan narsalarimizni olib olamiz. Kerak bo'ladigan bizga narsalarni biz endi kiyib olamiz. Zirhlarni. Wow! Juda ham zo'r zirhlar. Mashina zo'r. Kemamizni tashlab olmaymiz. Bularni sindirib olib chiqib ketamiz endi. Wow, просто gap yo'q bularga. Buni tashlayveraman. Endi tosh bloklar qani? Mendagi narsalar qani? Tosh bloklar olib kola olaveraman. Tosh bloklarni juda ham tez sinadi bu. Super kirka, xullas nezeritlik kirka. Nezerit. Eng zo'r narsa nezeritli. O'ziyamchi. Biz xazina topdik. Kattakon xazina topdik. Keyin mana ham qo'limizga olamiz. Nonlar tashlaymiz, non tashlamaymiz. O'ziyam kattagina xazina. Mana shu yerga qoldirib ketamiz buni. Bularni olamiz. Kattagina xazina topib oldik biz. Men bo'lmasam ketdim ya qishlog'imga. O'zim qishlog'im baribir yaxshi. Mer haydab yubordi. Chunki men ham soliqlar to'lolmayman. Mer o'zidan qo'shib turolmaydi. U har doim adminga berish kerak. Bo'lmasam bo'lmaydi. Men hozir 10 oyligini ham to'layveraman. Bo'pti. Hammaga xayr. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. To'y bo'lsin sizlarda, to'y bo'lsin. Men buni nikoh qilyapman-ku. Nega unaqa qilyapman? Bo'pti. Kanalga obuna bo'lib, like bosinglar, iltimos. Videomiz bo'lmasa shu